Obunachilarimizdan kelgan savol. Qonim kamayib ketyapti. Ukol va tabletkalar ham yordam bermayapti. Nega? Qon kamayishining bir qancha belgilari mavjud. Holsizlik, charchoq, bosh aylanishi, yurak urishining tezlashishi, nafas qisishi bilan namoyon bo'ladi. Nega dori vositalar bu bemorimizga yordam bermayapti? Qon ko'paytiruvchi dorilar faqatgina anemiya to'g'ri tashxis qo'yilgandagina samarali bo'lishi mumkin. Quyidagi hollarda dorilar ta'sir qilmaslik sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni oshqozon ichak sistemasida qon ketishdi. Ikkinchisi temir va vitamin B12 yoki foliokislota yetishmovchiligida. Uchinchisi suyak iligi kasalliklarida. To'rtinchisi surunkali infeksiyalar yoki buyrak kasalliklarida bo'lishi mumkin. Surunkali kasalliklarda asosiy kasallikni davolash zarur. O'z-o'zini davolash xavfli. Faqat shifokor tavsiyasiga amal qiling.